Obod mahallalar yurtimiz ko'zgusi. Ha, obodlik ko'ngildan, ko'ngilni olishdan, qilgan ishlar natijasi va xalq roziligidan boshlanadi. Shofirkon tumanining Quyuchqurak mahallasi, olis Shofirkonning chekka hududi. Shundan bo'lsa kerak, yillar davomida hududda to'planib qolgan o'z yechimini kutayotgan muammolar talaygina. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan amaliyotga tatbiq etilayotgan obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla mezonlarini ushbu mahallada joriy etish, hudud infratuzilmasini yaxshilash, aholi bandligini ta'minlash va og'ir hudud toifasidan chiqarish bo'yicha olib borilayotgan keng ko'lamli ishlar mahallaga obodlik hudud ahli ko'ngillariga yorug'lik olib kirdi. Bu obodlik xonadondan boshlanadi. Obodlik ko'ngildan boshlanadi degan qadim haqiqatning real hayotimizdagi yana bir isbotidir. Buxoro viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'iga biriktirilgan ushbu mahallada obod xonadon, obod ko'cha, obod mahalla mezonlarini joriy etish bo'yicha olib borilayotgan ishlar allaqachon o'z bo'yini ko'rsatmoqda. Bu boradagi keng ko'lamli chora-tadbirlar dastlab bajarilishi lozim bo'lgan ishlarni belgilab olishdan boshlandi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i polkovnik Mirjamol Miralimov boshchiligida o'tkazilgan yo'riqnomada tuman sektor rahbarlari, xalq qabulxonasi, viloyat 3-chi sektor shtabi a'zolari, tegishli sohaviy tashkilotlar, mahalladagi beshlik vakillari va keng jamoatchilik, hudud faollari ishtirok etdi. Davlatimiz rahbarining tashabbuslari bilan har bir viloyat hududidan viloyat sektorlari kesimida bittadan mahalla, obod mahalla, obod xonadon, obod ko'cha tamoyillarini joriy etish hamda ushbu mahallalarda aholi muammolarini, ijtimoiy soha obyektlari hamda aholining kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlarini o'rganish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Ushbu mezonlarni joriy etish bo'yicha Shofirkon tumanining Quyuchqurak mahallasi tanlab olindi va shu yerda viloyat 3-chi sektor shtabi tashkil qilinib, ishchi guruh o'z ishini olib bormoqda. Shtabning vazifasi asosan aholining ijtimoiy iqtisodiy muammolar, maishiy muammolarini aniqlash, ularni joyida tezkorlik bilan hamkor tashkilotlar yordamida hal qilish hamda aholining kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik jarayonlarini hal etishdan iborat. Qishloq aholisiga shahardan kam bo'lmagan qulayliklar yaratish maqsadida Quyuchqurak mahallasida obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla loyihasi doirasida keng ko'lamdagi obodonlashtirish, qurilish, ta'mirlash va bunyodkorlik ishlari uyushqoqlik bilan davom etmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i rahbarligidagi ishchi guruh ko'chama-ko'cha, uyma-uy yurib bevosita mahalla faollari, oqsoqollar, keksa nuroniylar, faollar bilan uchrashib, ularni qiynab kelayotgan muammolar, xususan kuz-qish mavsumiga ko'rilgan tayyorgarlik ahvoli, mavsumni betalofat o'tkazish, bunda ayniqsa aholini tabiiy gaz va suyultirilgan gaz elektr energiyasi va ichimlik suvi bilan uzluksiz ta'minlash, ko'mir yetkazib berish bilan bog'liq muammolarni bartaraf etish borasidagi ishlarni o'rganmoqda. Aholini qiynab kelayotgan muammolar va mahallalardagi yechimini kutayotgan ijtimoiy iqtisodiy masalalar o'rganilib, ularni tezkor va samarali hal qilish choralari ko'rilmoqda. Ushbu jarayonda asosiy e'tibor og'ir ijtimoiy ahvoldagi yakka yolg'iz surunkali kasalliklarga chalingan va nogiron boquvchisini yo'qotgan fuqarolarni qiynayotgan masalalar yechimiga qaratilmoqda. Mahalla hududimizda bir qancha obodonchilik ishlari amalga oshirilmoqda. Aholi xonadonlariga birma-bir kirilib, 41 ta ishchi guruh har bitta xonadonda kirib, xonadon obodonchiligini oqartirish ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Mahallamiz hududidagi barcha dov-daraxtlarga shakl berilib, dov-daraxtlarni oqartirish ishlari amalga oshirib, bir mahallamiz ko'chalariga chiroy bag'ishlab turibdi. Obodonchilik ishlaridan xalqimiz ham juda minnatdor bo'lgan holatda mana shu tashkil etilgan ishchi guruh bilan ham nafas bo'lib o'zlari xonadon oldlarini oqartirib, xonadon ishlarida obodonlashishlarini amalga oshirib turibdi. Quyuchqurak mahalla fuqarolar yig'ini hududida mavjud foydalanuvdagi avtomobil yo'llari joriy ta'mirlandi. Shag'allashtirish, ichki ko'chalarni asfaltlash, markaziy ko'chaga piyodalar yo'laklari hamda tungi yoritgichlar qurish, ichki ko'chalarga 23 km ichimlik suvi quvurlarini tortish ishlari bajarildi. Natijada aholining toza ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 95%ga yetkaziladi. Shuningdek, aholining suyultirilgan gaz balonlarini o'z vaqtida yetkazib berish nazorat ostiga olingan. Elektr ta'minotidagi uzilishlar ham to'liq bartaraf etiladi. Shofirkon tumani elektr tarmoqlari korxonasi tomonidan Quyuchqurak mahalla fuqarolar yig'inida elektr ta'minotini yaxshilash maqsadida joriy ta'mirlash va mukammal ta'mirlash ishlari davom etilmoqda. Ushbu kunda aholini uzluksiz va sifatli elektr energiya bilan ta'minlash maqsadida 12 ta transformator mavjud bo'lib, shu transformatorlar hammasi mukammal va joriy ta'mirlash ishlari bajarildi. Elektr tarmoqlari xodimlari tomonidan havo liniyalarida joriy ta'mirlash ishlari
olib borilmoqda. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan ushbu tizim markazdan tortib to eng uzoq qishloq hovullarda yashayotgan yurtdoshlarimizning hayotida o'zining real natijasini ko'rsatmoqda. Minglab oilalar turmushi, millionlab insonlarning ongi, qalbi va dunyoqarashi o'zgarishiga zamin hozirlamoqda. Mahallasida bo'layotgan bu kabi o'zgarishlar amalga oshirilayotgan keng ko'lamli obodonlashtirish ishlaridan quyi chuquraklik yurtdoshlarimiz mamnun. Yurtimizda bo'layotgan ana shu obodonlashtirish ishlariga eng avvalo davlatimiz rahbarining rahnamoligi, xalqqa bo'lgan g'amxo'rligi, ularning turmush tarzini yaxshilash borasida olib borayotgan sa'y-harakatlari deb bilaman. Mana shu olib borayotgan ishlardan xalqimiz juda bir yaxshi kayfiyatda. Hamma hozir qishlog'imizga qarasangiz ko'chaga chiqqan. Shu go'zal O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Yurtimiz hamroq gullab yashnasin. Biz nuroniylar, qaralar hamma vaqt duodamiz. Obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla dasturi tufayli olis qishloqlar hayotida ham yangi davr boshlanmoqda. Hududlar ko'rkiga ko'rk qo'shilmoqda. Farovonlik sari yuz tutayotgan quyi chuqurak mahallasi aholisi ham bugungi turmushidan rozi bo'lib, ertangi kuniga ishonchi ortmoqda desak, mubolag'a bo'lmaydi.